Barchangizni Quva Abu Ali ibn Sino nomidagi jamoat salomatligi texnikumi o'qishga taklif qiladi. Bizda hamshiralik ishi, davolash ishi, farmatsiya ishi, tibbiy radiologiya, funksional diagnostika, stomatologiya kabi yo'nalishlarimiz mavjud. O'qitish muddati 3 yilni tashkil qiladi. O'quvchilar davlat granti va to'lov kontrakti asosida qabul qilinadi. O'z yo'nalishlarini shu muddat ichida a'lo vaholatga tamomlagan o'quvchilar oliy o'quv yurtlariga suhbat asosida 2-bosqich talabasi sifatida tavsiya etiladi. Texnikumimiz o'quvchilariga 9 nafar bosh o'qituvchi, 17 nafar yetakchi o'qituvchi va 19 nafar katta o'qituvchilar o'z bilim va malaka va tajribalarini berib borishadi. Barcha yo'nalishlar bo'yicha eng zamonaviy jihozlar bilan ta'minlangan. Bundan tashqari, o'quvchilarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish maqsadida sog'lomlashtiruvchi massajist va sport to'garaklari, bundan tashqari ingliz va nemis tillaridan bepul til kurslari ham tashkillashtirildi. O'quvchilarimizga xalqaro sertifikatlar olish uchun oliy toifadagi o'qituvchilar o'z bilimlarini berib bormoqda. Aziz yurtdoshlar, hurmatli tibbiyot sohasiga qiziquvchi, bilimga chanqoq yoshlar. Agarda siz zamonaviy tibbiy jihozlar bilan ta'minlangan yuqori toifali tibbiyot mutaxassislaridan bilimlar egallamoqchi bo'lsangiz, marhamat qilib barchalaringizni Quva Abu Ali ibn Sino nomidagi jamoat salomatligi texnikumida 2026-2027 o'quv yillarida talabalar safida kutib qolamiz. Marhamat.